Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi'llezî ferada aleyna siyâme şehri Ramazan. Ves-salâtu ves-selâmu alâ hayri halkihi Muhammed ellezî senne lenâ kıyâme şehri Ramazan. Ramazan ayı rozasını tutmakını bizlerge farz kılgan Allah Teâlâ'ga hamdü senalar bolsun. Ramazon oyi kechalarini ibodatlar bedor o'tkazmoqni bizlarga sunnat qilgan payg'ambarimiz Muhammad alayhissalotu vassalomga salovatu durudlar bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Avvalo sizlarni barchalaringizni boshimizga soyabon bo'lib kirib kelgan yangi Ramazon oyi bilan tabriklashga ijozat bergaysiz. Alloh subhanahu va taolo bu oyni barchamizga xayrli, barakotli qilgan bo'lsin. Umid bilan kunduzlari tutadigan ro'zalarimizni dargohida qabul aylab, bu dunyoda yaxshilik, xayr, barakotga sababchi qilsin. Ahirette barçamızga şefaatçi buluşunu nasip etsin. Keçeleri bedar bulup, teravih namazları da kılayatken hatim Kur'anlarımızını kabul eyleb, bu dünyada barçalarımızın Kur'an-ı Kerim hidayetine başlasın. Ahirette ise barçalarımızga Kur'an-ı Kerim'ni şefaatçi kılsın. Azizler, bu yilgi Ramazon oyidagi turkum suhbatlarimizni Ramazon tuhfalari deb atashga qaror qildik. Albatta Alloh taoloni siz bilan biz ojiz bandalariga ne'matlarini son-sanog'i yo'q. Lekin Ramazon oyida ana shu tuhfalar, ya'niki odatdagi ne'matlardan ziyoda yana bir qancha siz bilan biz ojiz bandalarga tuhfalarını Allah Ta'ala hediye etedi. Addi halatdaki ilahi nimetler siz bilen biz aciz bendelerini sanağımızga yetmeydi. Yani ki sanab adasını taparmayımız. Şu derecede kub nimetlerini Allah Ta'ala siz bilen bizge ata kırgan. Min afsuslar bolsun ki bazı bir İnsan taifasiga mansub insoniyatdagi birodarlarimiz mana shu ulug' ne'matni tushunib yetmaydilar va uni bergan zotga iymon keltirmaydilar. O'zini yo'qdan bor qilgan Alloh taoloni tan olmaydilar, inkor qiladilar. Alhamdulillah Alloh bizga ana shu Allohni tan olish, u zotga iymon keltirish, u zotga taslim bo'lish va banda bo'lish baxtini muyassar qilgan. Endi ana shu iymon ne'matiga Allohni ubudiyati, bandaligini bajarishga kirishgan insonlarning ichida ham ma'rifatlar saviyasi har xil.
Bazı bir mu'minman, musulmanman deb yurgan azizlarimiz Alloh taoloni yaratuvchi zot deb tan oladilar. Alloh taolo meni yaratgan, menga ko'z bergan, quloq bergan, aql bergan, oyoq bergan, qo'l bergan degan e'tiqodni qiladilar. Bu juda to'g'ri e'tiqod. Haqiqatan nafaqat katta a'zolar, balki kiprigimiz, badanimizdagi tuklarimiz ham hammasi Allohning yaratgani. Siz bilan biz insonlar ojizmiz. Bir tukni hammamiz qo'shilib urinsak yarata olmaymiz. Imkonimiz yo'q. Lekin biz iymon keltirgan Allohning bir o'zi butun mahluqotga hamma narsasini bergan. Endi ana shu Alloh meni yaratdi, ko'z berdi, quloq berdi bilan ish bitmaydi. Alloh yaratib insonga kerakli a'zolarni berib qo'yib bor ketaver o'zing endi demagan. Hozirgi yurgan holatimizdagi har bir narsani ham Alloh berib turadi. Men hozir sizlarga gapiryapman, nafas olib chiqaryapman. Har bir nafas olishim Allohning amri bilan bo'ladi. Har bir nafasni chiqarishim Allohning amri bilan bo'ladi. Agar bir marta nafas ola olmay qolsam, men yo'qman. Bir marta olgan nafasim chiqmay qolsa, tamomman. Mana shuni biz e'tiqod qilishimiz kerak. Allohning oniy ne'matlari, ya'niki insonning umrida doim birga bo'ladigan ne'matlari bu son-sanoqsiz. Men bugun o'zimni eski ko'rgan qadirdan bir odamni uchratdim. Ko'rish bilan odatdagi gap-so'zlar tinchmisiz, omonmisiz, xayriyat ko'radigan kun bor ekan degan gaplarni haligi odam eshittirib, qattiqroq gapiring, quloqim eshitmay qolgan deyapti. Ko'rdingizmi? Alloh o'sha insonga necha yil eshitish ne'matini berdi, bugun olib qo'yibdi. Men bilan gaplashgani kelgan, meni gapimni eshita olmayapti. Ana, mana shu narsalarni biz tushunishimiz kerak. Alloh meni yaratgan degan yaxshi. Menga mana-mana ne'matlarni bergan deb tan olgan yaxshi. Lekin hammamizni, butun olamni Alloh yaratgani bilan birga tutib turuvchisi hamdir. Mana bu ne'matlarni biz sanab oxiriga yeta olmaymiz. Bularni tan olganimizdan keyin yil 11 oy yuribmiz. Qo'limizdan kelgan ibodatimizni qilyapmiz. Taqvoimizni qilyapmiz. Yana boshqa faoliyatlar bandaga oid ishlarni qilyapmiz. Ramazon kelganda Allohning odatdagidan ko'ra ortiqcha bizga ne'matlari bor, ana shularni tuhfalar deymiz. Ana shularni tuhfalar deymiz. Misol uchun Ramazoniy tuhfa nima? Birinchisi mana shu Ramazon oyini ro'zasini tutish farz. Boshqa 11 oy butun vujud bilan berilib roza tutsa, bu oyni bir kun ro'zasini o'rniga o'tmaydi. Ana katta tuhfa. Mukofot. Bandalik qilaman degan insonlar uchun Allohning bergan imkoniyati, sharoiti. Bir kun roza tutishimiz, qolgan 11 oyini hammasini tutishimizdan Ramazonniki afzal, chunki bu farz. Ana Ramazonning tuhfasi. Bu roza ibodati deb atalmish ibodat boshqa ibodatlardan farqi nima? Bu ibodatni farqi insonni irodasini mustahkamlash. Insonni insonligini ta'kidlash, Allohga banda ekanligini o'rnatish va boshqa ko'pgina xislatlarini tarbiyalaydigan ibodatdir. Chunki boshqa ibodatlarda Allohning amri bor. Buyurgan, uni qil, buni qil, uni qil, buni qil degan. Bu ibodatda qima bor. Nahiy bor, qaytariq bor. Yema, ichma, lazzatlanma. Qaytariq bor. Demak, insonni qaytarish, uni ko'ngli tusab turgan narsadan man qilish bu buyuk bir ilohiy hikmatdir. Mana shu man qilish bo'lmasa, insonni hayvondan farqi qolmaydi. Hayvonlar hammasi jonzot, biz ham jonzotmiz. Hayvonlar bizdagi kabi yemoq bor, ichmoq bor, farzand ko'rish bor, jins bor. Lekin ularda
qaytariq yo'q. Hayvonlar hammasi jam bo'lib urinsa ham bitta narsadan qaytisha olmaydi. Man qilish qobiliyati ularda yo'q. Shuning uchun ularni hayvon deyiladi. Bizi inson bo'lishimiz. Alloh taolo yaratgan narsalarni barchasidan aziz va mukarram bo'lishimizga Alloh taolo shu man qilishi qobiliyatini berib qo'yganida. Alloh bizga shu qobiliyatni o'zi bergan. Balon narsani qilma desa, inson qig'isi kelib tursa ham qilmay turish imkoni bor shuni Alloh tuhfa qilib bergan bandalarga, odam zotiga. Odamni ulug'ligi shunda. Bu man qilish demak hikmati, bu man qilish ishini tarixi odam ota, momo havo insoniyatni yaratilish tarixiga qaytadi. Ana shu buyuk tarixni eslaydigan bo'lsak, Alloh subhanahu va taolo barcha butun borliqdagi narsalarni bo'ldi deb bo'lib qoldi. Bir og'iz so'z. Kun. Kun degani arabchada bo'l degani. Bo'ldi deb butun borliq paydo bo'ldi, yaraldi. Ana o'shandan keyin Alloh bandani, ya'ni odam zotini bo'l demadi. Tuproqqa suv quydi, loy qoradi, qo'li bilan tanasini yasadi va o'zini ruhidan jon pufladi, keyin odam bo'ldi. Ana odamlarning ulug'ligi shunda. Butun boshqa mahluqotlar hammasi bir so'z bilan bo'lgan. Odamni yolg'iz o'zi Allohning qo'li bilan tanasi yasalgan, Allohning ruhidan unga jon kirgan. Ana o'shandan keyin undan, ya'ni odamdan uni jufti Havvoni yaratdi. Ikkovlarini ulug'ladi va jannatga kiritdi. Jannatga kiritib turib aytdiki, "Kulu minha haythu shi'tum." Nimani xohlasanglar yeylaring. Illa dedi, mana o'sha daraxtdan yemalaring. Bir dona daraxtdan yemaysizlar dedi. Qolgani jannat to'la meva cheva, xushta'm narsalar, insonni ko'zi ko'rib, quloqi eshitmagan, xotirasiga kelmaydigan go'zal narsalar turibdi, xohlaganinglarni yeyinglar. Ammo bitta mana shu daraxtga tegmanglar. Man qildi. Ana o'sha yerda nima bo'ldi? Shayton vasvasaga soldi, odam bilan havo haligi ig'voga uchib narsani yeb qo'ydi. Ana shu yerdan keyin Hazrati Odam tushunib yetdi. Allohning man qilgan narsasi irodani mustahkamlash uchun ekanligi. Insonni hayvondan ajratib turgan narsa ekanligi. Va o'shunda darhol tavbaga tashlandi va Alloh tavbasini qabul qildi. Ana jannatda juda ko'p narsa bor edi. Xohlaganini yeyursa bo'lar edi. Faqatgina bitta bir dona daraxt man qilingan edi mevasi. Shariatda ham shunaqa. Hamma narsani qilaveringlar degan man qilgan narsasi juda oz. 11 oy xohlagan halol narsani yeb bir oygina ichidagin deydi. Mana u halol, mana u halol, mana u halol, mana u harom faqat ehtiyot bo'l deydi. Lekin shu harom ehtiyot bo'l, man qil degani odamni odam qiladigan narsa shu. Chunki ko'ngli tortib turibdi, imkoni bo'lib turibdi, o'ziga yoqib turibdi, lekin o'zini tiyyapti, yemayapti. Nimaga? Allohning nahiyidan qo'rqyapti. Mana shu yerda bandani bandaligi yuzaga chiqadi. Allohning robligini tan olishi yuzaga chiqadi. Ana o'sha ulug' narsadir. Roza aynan mana shu man qilish ibodatini yuzaga chiqaradigan ibodat olarak Allohning siz bilan bizga buyuk tuhfasidir. Nima uchun shunday bo'ldi? Chunki inson faqatgina inson emas, balki Allohning yer yuzidagi xalifasi o'rinbosaridir. Insonni buyuk ishlar kutmoqda. Allohning yo'lida xizmatlar kutmoqda. Butun borliqni eng aziz a'zosi bo'lish, Allohga bo'lgan iymonni yer yuzida qaror topishi uchun harakat qilish, Allohning amriga yurib qaytarganidan qaytarish mas'uliyati turibdi. Bu buyuk mas'uliyatni ado etish uchun iroda kerak. Iroda kerak, qat'iyat kerak, mashaqqatni ko'tarish, man qilingan narsalarga chidash qobiliyati kerak. Mana shu qobiliyatni aynan roza yuzaga chiqaradi.
Mana shu qobiliyatni aynan roza shakllantiradi. Shuning uchun bir oy tutadigan rozamiz bizni qolgan 11 oyda haligi man qilingan narsalardan tutilib yurishimizga xizmat qiladi. Bu esa Allohning buyuk bir tuhfasidir. Ulug' bir ne'matidir va buni siz bilan biz g'animat bilishimiz. Rozani kelishini intiqlik bilan orzu qilib kutishimiz ham shuning uchundir. Bu oyni bayramga aylantirishimiz ham shuning uchundir. Bu oyni qulay fursat deb bilishimiz ham mana shuning uchundir. Ana mana shu haqiqatni biz yaxshi yanglab anglab yetadigan bo'lsak, ana undan keyin Ramazonni boshqa buyuk tuhfalari haqida so'z ochsak bo'ladi. O'sha tuhfalardan biri hozir siz bilan bir jamlanib turgan taravih namozi. Boshqa oylarda taravih namozi yo'q. Siz bilan biz bedor bo'lib, rohatni, farog'atni, qandaydir ishtiyoqlarni tashlab bu yerga kelib tahorat qilib, Allohning baytiga yuzlanib, Allohga iymon e'tiqod bilan u zotning buyuk kalomini tinglashga bel bog'lashimiz Ramazonning buyuk bir tuhfasidir. Ramazondan boshqa oyda bu narsani qila olmaymiz. Imkonimiz yo'q, Alloh buyurmagan. Rasululloh sunnat qilmagan, sahobalar amal qilmagan. Bu buyuk tuhfa esa har bir inson uchun bu dunyoni, oxiratni baxtidir, saodatidir. Tutgan ro'zani foydasini aytdik. Endi o'qiladigan Qur'on, eshitiladigan, tinglanadigan Qur'onning savobi bu ham cheksizdir. Ro'za qiyomat kuni shafoatchi bo'lib bandalarning qo'lidan tutib Allohning oldida shafoat beradi. Robbim, bu bandang meni tiriklik chog'ida tutgan edi. Ro'za tutaman deb qiynalgan edi, chanqagan edi, och qolgan edi. Men shafoatchiman. Buni jannatga kiritgin deydi. Alloh hali shafoatni qabul qilib jannatga kiritishga kiritganda ham ro'zadorlarga atalgan rayyon deb atalgan eshikdan kiritishga buyruq bo'ladi. Qur'on ham xuddi shunday. Qur'on ilohiy dastur. Bu dunyodagi qiladigan amallarimizni chizib bergan, ko'rsatib bergan dasturimiz shu Qur'on, ilohiy kitob. Xuddi shu Qur'on qiyomat kunida yana bizga shafoatchi bo'ladi. Allohning huzurida turib bizga shafoatchilik qiladi. Robbim, mana u bandang meni o'qigan edi, tinglagan edi. O'qiyman, tinglayman deb uyqudan qolgan edi, qiynalgan edi. Men guvohman. Men shafoatchiman. Buni jannatinga kiritgin deydi. Alloh shu Qur'onni shafoati ila inshaalloh ahli Qur'onlarni jannatga kiritadi, jannatni oliy maqomlarini ado etadi. Mana shu hozirgi o'qilayotgan, tinglanayotgan xatmi Qur'ondagi Qur'on tilovatini har bir harfiga savob bor. Har bir harfiga, so'ziga emas, harfiga. Har bir harfga berilgan savob 10 marta ko'paytirib beriladi. Ana bunaqa baxt ham Ramazondan boshqa oyda yo'q. Ramazon oyi rahim shafqat oyi, mehribonlik oyi. Mo'min musulmonlar bir-birlariga rahim shafqat ko'rsatadi, mehribonlik ko'rsatadi, yordamlar uyushtirishadi, holidan xabar oladi, bechoralarning boshini silaydi. Demak, yo'qsullarga taom beradi, kiyim beradi, kerakli narsalarini beradi, boy badavlarga zakot beradi. Yana shunga o'xshagan, demak, mehribonlik ishlari nihoyatda katta bir ko'lamda olib boriladi. Ramazonni sharofatidan yaxshilik ko'rmagan, sadaqa fitridan bahramand bo'lmagan, zakotlardan bahramand bo'lmagan, iftorliklardan, xayri ehsonlardan bahramand bo'lmagan odam qolmaydi. Hammasi xayr, hammasi baraka, hammasi Ramazonni sharifni tuhfasi hisoblanadi. Ramazonni sharifda bugungiga o'xshagan ilmiy suhbatlar bo'lishi, ma'rifiy muloqotlar bo'lishi islom ummatining siymosidir. Rasul akram alayhissalotu vassalomning davrlaridan boshlab mana shu holat bo'lib kelyapti. Hozir ham hamma yoqda shu narsa bor. Bu esa eng katta tuhfalardan biridir. Chunki ilmsiz, ma'rifatsiz hech narsaga erishib bo'lmaydi. Mutlaqo mumkin emas. Hozir muhtaram Abdulazim domla
bir gapni aytib berdilar. Bir qo'shinlari shaharda kecha bu kishidan bir og'iz shu diniy taqvimni olib ko'rib ta'sirlanib Alloh taolo ko'ngliga solib bugun umrida birinchi marta roza tutdi. Agar o'sha taqvim bo'lmasa yana tutmas edi. Ya'ni taqvim degan namoz vaqtini ko'rsatadigan, iftorlik vaqtini bildiradigan jadvalni ko'rib ma'rifat hosil bo'pti. Ma'rifat qalbiga uribdi. Qalbi uni undab umri bo'yi saharlikka turmagan odam saharlikka turib roza tutibdi. Ana ma'rifatni kuchi qanday? Alloh shunaqa qilib qo'ygan buni. Shuning uchun biz mu'min musulmon ummati, ilm ummati, ma'rifat ummati. Doim ma'rifat ilm orqasidan bo'lishimiz kerak. Chunki avval aytganimizdek, ilmsiz, ma'rifatsiz bir narsaga erishib bo'lmaydi. Namozni ham o'qib bo'lmaydi, ro'zani ham tutib bo'lmaydi, qornini ham to'yg'izib bo'lmaydi, ustini ham but qilib bo'lmaydi, mumkin emas. Ayniqsa o'sha ma'rifat ilm islomiy ma'rifat bo'lsa, islomiy ilm bo'lsa, ikki dunyoni baxtiga bo'ladi. Nafaqat bu dunyoni, oxiratni ham baxtiga, saodatiga yetaklaydi. Shuning uchun qo'limizdan kelganicha urinyapmiz, mana aytilyapti, yozilyapti, chizilyapti, gapirilyapti, xalqda bir ma'rifat hosil bo'lsin deb. Ma'rifat bo'lmasa haligi roza tutmayotgan odamdek o'taveradi odam. Kimligini ham bilmaydi, qayerdan kelganini ham tushunmaydi, qayerga borishini ham bilmaydi. Hech narsa boshqalardan farqi yo'q ketaveradi. Lekin ma'rifati bo'lsa-chi, kimligini tushunib yetadi. Bandaligini anglaydi. Robbisi borini tan oladi. Oxirat borligiga ishonib yetadi. Oxiratda go'zal bir oqibatim bo'lsin degan urinishni qiladi. Biz ayniqsa mas'uliyatimiz juda katta. Chunki musulmon ummatini a'zolarimiz. Buyuk bobolarni nabiralarimiz. Ma'rifati bilan butun dunyoga dong taratgan ulug' allomalarni, ajdodlarni davomchilarimiz. Lekin ichimizdan shu ma'rifatdan foydalanib nomi chiqqan xalqdan o'laroq bo'lib turib, bobomiz nima qilganini bilmay tursak, ichimiz chatoq. Menga o'tgan haftada bir yosh yigit xat yozyapti. Mani buvim deydi, ko'chadan bir o'ris xotinni olib kelib, uydagi mebellarni chizish tartibini o'zgartiryapti deydi. Yaponiyada shunaqa bir ta'limot chiqqan. Odamni o'tiradigan o'rindig'i qanday bo'lishi kerak, nimalari, mebellari qanday turishi kerak, uyni nimasiga, dizayniga qarab odamni baxti bo'lar ekan. Musulmonman deydi. Otam balanchi, babam Buxoriy deydi. Yaponni olib kelib, mebelini qo'yib, uni qayoqqa burishni o'ris xotindan so'rayapti. Shu bilan baxtli bo'lmoqchi. Ehtimol jannatga ham kirmoqchidir. Bu qanday gap bu? Hech bo'lmasa aqli tortmaydimi? Men o'zbekman. Ota-bobom musulmon bo'lgan ekan. Bu ota-bobom bo'lgan musulmonlik nima ekan deb qo'ymaydimi hech bo'lmasa? Qani bobom meni nimaga ishongan ekan? Momom qanaqa nima uchun namoz o'qigan ekan deb o'ylab qo'ymaydimi? Ana ma'rifatni yo'qligi. Tushunchani yo'qligi. Oqibati nima bo'lishi? Pul sarflayapti, mol sarflayapti, birovni olib kelib uyidagi tushiradigan anjomlarning tartibini undan so'rayapti. Shu bilan baxtli bo'lib qolmoqchi. Holbuki baxti saodati ota-bobosining ta'limotida hamma qilib kelgan narsada turibdi. Uni kutib turibdi, intiq bo'lib turibdi. Shuni borib bir kun, ikki kun urinsa o'rgan oladi. Lekin unga haligi holat yo'q. Ana shu e'tibordan bizni bugungi o'xshagan ma'rifiy suhbatlarimiz, boshqalarimiz inshaalloh foydali bo'ladi degan umidimiz bor. Hammani mana shu haqiqatni tushunib yetishga undashimiz kerak. Harakat qilishimiz kerak. Kunimiz bekor o'tmasligi kerak. Modomiki biror kunda biror narsa o'rganmasak, bu bizni baxtsizligimiz. Alloh bergan umrni behuda sarflaganimiz, Alloh bergan ne'matga nonko'rlik qilganimizdir. Ana ilm, ma'rifat, xayr, baraka, yaxshilik, ezgulik hammasiga urinishimiz kerak. Ramazonning to'xtasi shu. Ana shu narsalarni bizni esimizga soladi.
ana shu narsalarni xotiramizga keltiradi. Ularni xayr barakaligini tushunib yetishimizga xizmat qiladi. Inshaalloh keyingi suhbatlarimizda ham mana shunga o'xshagan xalqimiz, elimiz, yurtimiz, mo'min musulmonlar uchun kerakli bo'lgan tushunchalarni taqdim qilishga davom etish niyatimiz bor. Barchalaringizdan duo umidimiz, duo qilasizlar inshaalloh. Alloh taolo bu Ramazonni hammamizga xayr barakaga sababchi bo'lishini nasib qilsin. Xo'p, ba'zi bir odamlar yozma ravishda savollar yuborishibdi. Qisqacha mayli javob beraylik. Xo'p. Sajdaga sahv qilganda bir tomonga salom berib, keyin sajdaga sahv qiladimi yoki ikki tomonga salom berib, keyin sajdaga sahv qiladimi? Savol shundan iborat ekan. Namoz o'qiyotganda sajdaga sahv bo'lganda bir tomonga salom berib turib sajdaga sahv qiladimi yoki ikki tomongami degan ma'no. Bu savolning chiqishiga shu ikki narsani odamlar ko'rgan, shuning uchun biroz paromish xotir bo'lishgan so'rashyapti. Xo'p, bir tomonga qilish imomga tayin qilingan. Chunki imom ikki tomonga qilsa, odamlar namoz tugabdi deb o'ylab qoladi. Yakka o'qiyotgan odam ixtiyori o'zida. Bir tomonga qiladimi, ikki tomonda qiladimi, chunki o'zi bilib turibdi. Xo'p, quyoshda isigan suvda tahorat va g'usl qilsa bo'ladimi degan savol. Bu ma'nodagi, demak, savollarga javob eski kitoblarimizning barchasida makruhdir. Makruh degani yaxshi emas. Yaxshi emas. Qisa o'rniga o'tmay qoladi emas, lekin yaxshi emas degan. Keyinchalik ulamolar mulohaza qildiki, o'sha obtovda, faqat obtovdagina isigan suvlarda turli mikroblar paydo bo'lar ekan, iste'mol qilgan odamlarga azor yetish holatlari bor ekan, kasal bo'lib qolish ma'nosida. Xo'p, iqtido qilgan inson Fotiha surasini imomning orqasida o'qiydimi yo'qmi degan savol. Bu savolni menimcha yangi namoz o'qiyotganlar beryapti shekilli. Bizning mazhabimiz bo'yicha o'qimaydi. Imomga iqtido qilgandan keyin barcha o'qilishi lozim bo'lgan narsalarni imomning o'zi o'qiydi. Davlat ishi paytida namoz o'qiy olmasa, unda gunoh yo'qmi? So'ngra o'qib bersa-chi? Yo'q, unaqa gap yo'q. Namozni vaqti tayin, o'sha vaqtida o'qish farz. Boshqa uzrlar yo'q. Inson, demak, namozini o'zining vaqtida o'qish kerak. Bizning odamlarimizda tartibli ta'lim tarbiya bo'lmaganligi uchun tushunchalari demak, o'zlariga xos bo'lib qolgan. Misol uchun, ko'pchilik odam soat 1 da kelib namoz o'qib yurib, 2 da o'qisa bo'larmikin, yo'qmikin deb qoladi. Unaqa emas. Demak, asrni vaqti kirguncha peshinda o'qiversa bo'ladi. Shuning uchun palonada pistonda degan tushunmovchilik shundan. Xo'p, 1 da o'qiyolmasangiz 2 da, 2 o'qimasa 3 da o'qing, 4 da o'qing, 4 yarim da o'qing. Asr kirgancha o'qilaveradi. Asr kirgandan keyin endi shomgacha asrni vaqti bo'ladi. Ana o'shini tushunish kerak. Bizda o'sha taqvim qilib qo'ygan, taqvim degani ko'rib olib, shunda o'qish kerak, boshqa vaqtda o'qib bo'lmaydi degan odamlarimiz tushunchasi bo'lib qolgan. Men tikuvchiman. Aksariyat mijozlarim shariatga nomuvofiq kiyim tiktirishadi, to'ylarga, ko'chalarga. Xo'p, bir tikuvchi so'rayapti. Men tikuvchiman. Turli kiyimlarni tikaman, jumladan mening mijozlarim shariatga mos kelmaydigan kiyimlarni ham tiktirishadi. Nima qilaman? Sotuvchilar ham so'raydi. Boshqalar ham so'raydi. Demak, bu sotuvchi tikuvchini ishi kiyim tikish. Kiyim kiygan avratini bekitish boshqa uni mas'uliyati. Uni mas'uliyati. Misol uchun sotuvchi yaxshilab o'sha hamma yog'i to'silgan kiyimni tikib bersa, u kiyib olib ochib yurishi ham mumkin naragina. Shuning uchun kiyimni kiygan javobgar bo'ladi. Tikkan, sotgan javobgar bo'lmaydi. Sotganlar, tikkanlar shu bilan aniq hech ijozati yo'q, imkoni yo'q gunohga ketishini bilsa, unda uzr aytadi. Misol uchun birov kelib qurol sotib olmoqchi, bilib turibdi-yu, shu bilan birov bir mo'minni o'ldiradi. Uzr aytadim deb yo'q deydi. Ana o'shunaqa boshqalarga zarar yetkazadigan, o'ziga gunoh bo'ladigan narsalar bo'lsa uzr aytadi. Bo'lmasa sotuvchilar bu narsa sotolmay qoladi. Tikuvchilar esa tika olmay qoladi, buni kiyimiga ham javob bersa boshqa odamga. Bir yigit uylanmoqchi ekan, to'ydan oldin ota-onasi bilan o'sha shar'iy to'y qilamiz deb kelishib olishdi. Lekin xudandachilik bo'lgandan keyin otasi turibdi, yo'q,
Ha, bunaqa narsalarni hamma maslahat qilib, mu'min musulmon inson Alloh harom qilgan narsalarni qilmaydi. U alohida munosabatlar bo'ladimi, yolg'iz munosabatda bo'ladimi? Mana shuni tushunish kerak. Ota-ona ham tushunish kerak, bola-chaqa ham tushunish kerak. Allohni bandasiman deyapti, musulmon ummatiman deyapti. Demak, musulmonlikni o'zini demak qoidalari borligini yaxshi biladi. Ota ham, bola ham, erkak ham, ayol ham, katta ham, kichik ham shunga rioya qilish kerak. Inshaalloh shunda yaxshi bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. Alloh bu muborak oyni boshimizga sayoban qilib, xayr barakaga sababchi bo'lishini nasib etgan. Bu ma'rifiy suhbatlarimizni ham xayrli, barakotli bo'lib, elimiz, xalqimizga yuqib, bundan bir ma'rifat hosil qilib, hayotlarida va oxiratlarida foyda beradigan ilmlardan bo'lishini nasib etgan. Doimo mana shunday ramazonlarga qayta-qayta sog'-salomat kelib, yuz ko'rishib, mana shu ishlarimizni davom ettirib borishimizda o'zing yordamchi bo'lgin. إِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا وَالَّذِينَ هَادُوا وَجَاهَدُوا
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. سبحان ذي الملك والملكوت، سبحان ذي العزة والعظمة والقدرة والكبرياء والجبروت، سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت، سبح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح، لا إله إلا الله، نستغفر الله، نسألك الجنة ونعوذ بك من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك برحمتك يا أرحم الراحمين. Ya Allah, Ya Rabbel Alemin, biz aciz bendelerin, özüne mübarek Ramazan ayının keçelerinden beri de teravih namazı da hatmi Kur'an kılıp durupmuz. Perverdivara bunu nihayesi de özünde acizane kollarımızı kütarıp, özün emir kılgenin de dua kılmaktamız, seni özün bu dualarımızını özün vaada kılgenin de kabul eylegin. Allah uluğ Ramazan ayını barçamızga mübarak kılgın, hayırlı kılgın, başımızga sayaban kılgın,
elimiz, yurtimiz, bütün dünyaya tinçlik, amanlık ayı buluşunu nasip etken, bu ayın hayratlarından, berekatlarından unumlu faydalanışımızda uzun yardımcı bulgun. Allah büyük Ramazan ayının kündüzleri de tutuyatkan rozalarımızın dergahinde kabul eylegin. Bu ibadetlerimizin ecrini, sevabını köpeytirip bergin. Bu dünyada bizge hayır berekege sebep çıkırgın. Ahirette ise tutkan rozalarımızın özümüzge şefaat çıkırgın. Bu uluğ ayının keçeleri de niyet bilen, teravuh namazı da özünü kelamini hatm kılmaktamız. Bu bedarlıklarımızın hem kabul eylegin. Hatm-ı Kur'an'ın sevaplarından parvardigara hammalarımızın bahramat eylegin. Hatm-ı Kur'an, tilavat-ı Kur'an sevaplarından ötüp ketken barcha mu'min-u mu'minatlarını, hususen uşbu Çırçık şehriden ötken bandalarını, hususen uşbu mübarek masjidini kurup ötkenler, onda ibadet kılıp ötkenler, onu tutup durgenlerden ötkenlerini hammalarını garip-i rahmet şahisteyi cennet kılgın. Kabirlerini münavver eyle, ahiretlerini abad kılgın. Özlerinin imanları, ibadetleri, emel-i salihlerini hamrah eyle. Onlarını yoklap kılıyatken bizim dualarımızı, hakları da kabul eyle, ahiretteki makamlarını yükselişine sebep çıkılgın. Allah şu Kur'an-ı Kerim'le tirik yürgen aziz mu'min Müslümanlarının berçelerine uzun hidayet çıkırgın. Kur'an'ını berekatından manfaatli buluşumuzu nasip etkin. Kur'an talimatları esasında yaşap otmağımızı perverdigarı alım uzun müyesser eylegin. Allah uzundan yalvarıp sorayımız, şu mescidini tutturgan İmam Damlamız, ukşinin ayıpları, mütevalli hacı ağamız, mescidini faalları, hamma hammalarını, özünü üylerinden bir uy bulmuş, bu mescidde kılıyatken hizmetlerini berekatli kılgın. Hizmetlerini kabul eyleb, parvardigara acirlerini, sevaplarını köpeytirip vergin. Bu mescidini abadlığı için, tamiri için pul sarflagan, mal sarflagan, küç kuvvet, mehnet sarflagan mumun bandalarını hem acirlerini köpeytirip vergin. Bu azizlerimiz bu dünyada senge bir bayt kurup hizmetini kılıyatken bulsalar, bunu acrige Allah-u Teala bularına hemmelerge ahirette kasırlarını kurup, bu yerde rahatta, feragatta buluşlarını nasip etken. Allah'u zinden yalvarıp sorayımız, bu yerini ahalisini hibz-i himayende esregin, sağ selamet dinç aman kılgın, bemarlarige şifayı kamil vergin, müşkülü barlarının müşkülünü asan eylegin, musafiri barlarının musafirini hazır eylegin, hacetmenlerinin hacetini reva eylegin, karızlarlarının karızlarını üzüşte uzun yardımcı vergin, ferzen taraflarına koşa koşa ferzenlerini vergin, pervardigara ilim taraftaki yaşlarımızga ilmi ladun ilmi Rabbani vergin, hazırda onlarının köpleri okuşlarına kiriş niyetide imtihanlarına tayarlanmaktalar, onlarının arzularını füske çıkarmakın, istegen okuşlarını okup, marifetli, ilimli mütehassisler bulup, elimiz, yurtumuzga, halkımızga, ailelerige, hammamızga büyük bir hizmetlerini ada etişleri de uzun yardımcı bulgun. Parvardigara bu cemaatte uzunca kol uzatıp durgun, dua kıl mahsup olup durgun azizlerimizin berçe isteklerini bergin. Dualarından alasını kabul kılgın, murat maksatlarından afzalini bergin. Daima uzunca ibadette bularını sabit kadem kılgın. İmanlarını ve kuvvet buluşunu nasip etkin, sırat-ı müstakimde berkarar eylegin. Parvardigara özünü razılığını tapıp, iki dünyanın baktığı, saadetine müşerref buluşlarını nasip etkin. Allah özünden yalvarıp sorayımız, eyli yurtunu tinç aman kılgın, aziz vatanımızı cennet mekan kılgın, halkımızın özünü razılığını tapadıkan haklardan buluşunu nasip etkin. Barçalarımızın imanda, İslam'da sabit kadem kılgın, özünü hidayetinden ayırmakın. Yani Ramazanlarına hem sağ selamet tinç aman gelip, bundan ham afzal tarzda ibadetlerini birgalikda ado etishimizda o'zing yordamchi bo'lgin. Robbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasana va qina azoban nar va sallallohu ta'ala ala khayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rahimin. Hazratlar, ahlaklarına dua etmeyi unutmayınız.
Allah tebarek ve teala bana bunda marifetli işlerde Allah'ın zimmede fer bugün. Bizler yemen cümle içeri sohbetleri kırıp yediler. Allah'ım bu kılınca sohbetlerden işte hayatımızda tabiat içimizi Allah'ımızın nesip özeyleyin. Allah'ım bu marifetli yollarda bulunurken belki hayırlı işlerde bu zimmede fer bugün. Yaman gözlerden akabat bunun kulebi işlerde bizi hepsi hamayet ve sallayın. Allah'ım nüfuzları buradan da hem âli yıkırken Allah'ım bu işlerimizin ikinci kısımlarını cennet-i na'im, cennet-i firdevse de bizi nesip özeyleyin. Allah'ım ferzan zürriyetlerimizi hem Hazreti Şeyh'e uçayan yitim Allah'ıma insanlardan bu geçirme nesip özeyleyin. Ve sallallahu te'ala ala hayr-i Muhammed ve ala aleyhi ve sellem'in ecma'in ya rabbi ya rabbi.